assalomu alaykum hurmatli talabalar gidromeliorativ tizimlarda texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish fani bo'yicha maruzalarimizni davom ettiramiz ma'ruzachi gaziyeva ra'no texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish va boshqarish kafedrasi professori bugungi mavzuimiz gidrotexnik inshootlarida kompyuterlashtirilgan boshqaruv tizimlarini qo'llash masalasiga bag'ishlanadi ushbu slaydda foydalanilgan asosiy va qo'shimcha adabiyotlar ro'yxati keltirilgan hozirgi kunda raqamli texnika qurilmalardan foydalanish masalasi suv xo'jaligi tizimida juda muhim ahamiyatga ega shuning uchun gidrotexnika inshootlarida kompyuterlashtirilgan boshqaruv tizimlarini qo'llashda hozirgi kunda analog signallarni tizimga kiritish uchun analog kiritish modulidan foydalaniladi kiritish modullari universal yoki maxsus bo'lishi mumkin analog kiritish modullaridan tashqari diskret kiritish modullari keng tarqalgan ularda analog raqam o'zgartgich bo'lmaydi va ular signalni ikki bosqichda kiritish imkoniyatini beradi diskret kiritish modullarining kirish signallari bosqichlari noldan yigirma to'rtgacha yoki noldan ikki yuz yigirma voltgacha bosqich oralig'ida o'zgarishi mumkin ikki yuz yigirma volt kirishga ega bo'lgan modullar odatda elektr motori kilinmalaridagi kuchlanishni registratsiya qilish uchun ishlatiladi bu tizimda signalni hisoblovchi kiritish uskunalari alohida o'rin tutadi ularda diskret kirishga ega bo'lgan impulslar chastotasi yoki sonini sanash imkoniyatini beradi bu uskunalar elektr motori valini aylanish tezligini hisoblash uchun qo'llaniladi kompyuterlashtirilgan tizimlarda kompyuter va kiritish chiqarish qurilmalari orasidagi bog'lanishlar usb kn rs 232 rs 485 rs 422 ethernet lrt interfeyslari orqali bajarilishi mumkin ba'zi hollarda kiritish chiqarish qurilmalarini platalar ko'rinishida bajariladi bu holda ular kompyuterning psa yoki isa a shinalariga joylashtiriladi bunday platalarning asosiy afzalligi signallarni qabul qilish tezligi yuqori bo'ladi o'n megabayt sekunddan yuqori holatda tashqi portlar orasida ulanishlarga erishish qiyinroq kechadi hozirgi kunda kontrollerlar keng tarqalgan bo'lib kontroller bu ingliz tilidagi control ya'ni boshqaruv so'zidan olingan ko'p hollarda bu so'z rus tilida kontrol ya'ni hisobga olish tekshirish nazorat ma'nosida ishlatiladi avtomatlashtirish tizimlarida datchiklardan olingan axborot foydalanilgan holda uni ijro mexanizmiga uzatish orqali ma'lum algoritmga ega bo'lgan fizik jarayonlarni boshqaruvchi qurilma ya'ni kontroller deb yuritiladi gidrotexnika inshootlarda e, texnologik jarayonlarni avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimlarida hozirgi kunda e, programmali ya'ni e, dasturiy logik mantiqiy kontrollerlar keng qo'llanila boshlandi plk Mantiqi, ə, bu mantiqiy dasturlanuvchi kontrollerlar sarasiga kiradi bu kontrollerlar kompyuterlardan maxsus konstruktiv bajarilishi bilan farq qiladi ular panel devor yoki texnologik qurilmaga mahkamlangan holda joylashtirilishi mumkin bu qurilma tarkibida qattiq disk displey yoki klaviatura ishlatilmaydi kontrollerlar kichik o'lchamlarga ega bo'lib turli tashqi ta'sirlar harorat o'zgarishlari elektromagnit to'lqinlarga chidamli elektr energiyasi iste'moli kam analog va diskret kiritish chiqarish qurilmasi platasiga ega bo'lgan va ulanish portlarini soni ko'paytirilgan holatdagi qurilmalar hisoblanadi kontrollerlarda odatda kompyuterlardan farqli ravishda real vaqtdagi operatsion tizimdan foydalaniladi oxirgi vaqtda kompyuter va kontrollerlar orasidagi chegarani yo'qotish tendensiyasi kuzatilyapti bir tomondan kontrollerlar monitor sichqon klaviaturani ulanish imkoniyatiga ega bo'lsa boshqa tomondan maxsus konstruktiv va boshqa kontrollerlar uchun xos bo'lgan xususiyatga ega bo'lgan juda ko'p sanoat kontrollerlari paydo bo'ldi shuning uchun oxirgi vaqtda kompyuter va kontroller terminlari bir biriga o'xshash terminologiya sifatida ishlatilib kelyapti chiqarish qurilmalari ya'ni chiqarish modullari diskret chastotaviy yoki analog signallarni chiqarish uchun xizmat qiladi diskret signallar asosan klapanlar surgich ventellar framugalar nasoslarning ijro mexanizmlari elektr motorlarini ishga tushirish uchun ishlatiladi chastotaviy signal odatda katta inersionlikka ega bo'lgan qurilmalarni o'rtacha quvvatini kenglik impulsli modulyatsiya yordamida boshqarish uchun qo'llaniladi ushbu sxemada bitta kiritish va chiqarish qurilmasi va bitta kompyuter yordamida boshqariluvchi sxema tarkibi keltirilgan bu sxema universal sxema hisoblanib ko'pchilik texnologik jarayonlarni lokal avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimlarida keng qo'llanilish jarayoni kuzatilyapti ushbu holatda datchiklardan olingan e, axborot o'lchov o'zgartgichiga uzatilib e, kir analog kiritish moduli orqali kompyuterga uzatiladi va ijro mexanizmlari yana qaytadan e, olingan e, informatsiyani qayta ishlab berish imkoniyatini bajarib berishi mumkin ushbu sxemada kiritish va chiqarish qurilmalarini ulashda kompyuter portlarini ulanish jarayoni keltirilgan bu holatda man yuqorida aytib o'tilgan modullar yordamida interfeyslarni uzatilish usullari ko'rsatilgan uzoq masofaga signalni uzatuvchi rs s modullari ko'rsatilgan bu yerda rs ikki yuz modullari bu e, signallarni yaqin masofaga uzatish masalasini hal qiladi Ethernet tizimi e, modullari lrt portlari hammasi bular internet orqali ishlash e, jarayonini amalga oshirib berish imkoniyatiga ega hozirgi kunga kelib yuqori aniqlikda ishlovchi kompyuter dasturlari ishlab chiqarilganini hisobga olinsa rele logikasi tiliga o'xshash maxsus vizual dasturlash tillari keng tarqalgan hozirda bu jarayon mek 11:31 bir uch xalqaro standarti yaratilishi bilan yakunlandi keyinroq u bu standart mek 6:11:31 yuz uch nomi bilan atala boshlandi bu standart texnologik dasturlashning besh xil tilini o'z ichiga oladi bu esa kontrollerlarning yordamida tizimlarni qurishda mutaxassis dasturlarni dasturchilarni talab etmaydi eng qulay variantlarni tizim mutaxassislari o'zi dasturlash imkoniyatiga ega hozirgi kunda kontrollerlarni ishlab chiqarilish masalasi juda katta ahamiyatga ega pl bozori yetmishinchi yildan boshlab eksponensial ravishda o'sib bordi va yetmish sakkizinchi yildan to'qsoninchi yilgacha uni narxi ko'tarilib bordi va ikki ming ikkinchi yilga kelib bir butun o'ndan to'rt milliard dollarni tashkil etdi hozirgi kunda dasturlanuvchi mantiqiy kontrollerlar ya'ni plk dunyo bozorida o'sishda işte davom etyapti lekin turli tizimli integratorlarni paydo bo'lishi e, bu tizimni e, anchayin o'sishini sekinlashtirdi hozirgi kunga kelib e, mantiqiy dasturlanuvchi kontrollerlar texnologik jarayonlarni avtomatlashtirishda ishlab chiqarishning barcha sohalarida qo'llanib kelinyapti masalan avariya holatlarida himoya va signallash tizimlarini barcha ko'rinishlarda ma'lumotlarni yig'ish va arxivlash uchun meditsina qurilmalarida robotlarni boshqarishda aloqa tizimlarida mahsulotlarni tekshirishni avtomatlashtirish jarayonlarida e, sanoat qishloq va suv xo'jaligini avtomatlashtirishda keng miqyosda qo'llanilib kelinyapti hozirgi kunda rossiya bozorida chet el firmalarini juda ko'p kontrollerlari mavjud va ular quyida mana bu ko'rinishlarda keltirilgan dunyo standartlari hozir mana shu firmalarda aynan berilgan kontrollerlar orqali ə, texnologik jarayonlarni boshqarish masalasini hal qilib kelyapti yana shuni aytish lozimki Iı, mana bu kompyuterlashtirilgan tizimlarda shaxsiy kompyuterlarni intellektual datchiklar bilan aloqasini ta'minlab berish masalasida hard modemlardan foydalaniladi bitta liniyaga ulangan o'n beshtagacha bo'lgan uskunaga bitta hard bo'yicha xizmat ko'rsatilishi mumkin shaxsiy kompyuter portidan ta'minlanish masalasi hal qilingan hard master hard ors server yoki boshqa ta dasturiy ta'minotga ega bo'lgan qurilmalar bilan ishlatilishi mumkin ushbu sxemada hard modemni konstruktiv ko'rinishi keltirilgan va hard modemni tashqi qurilmalar bilan ulanish sxemasi ko'rsatilgan analog va raqamli qurilmalarni har protokol orqali o'tish masalasi mana bu jarayonda e, ko'rsatilgan datchik tomonidan signal interfeys bloki orqali qabul qilinadi va e, chm modem orqali bitlar ketma ketligiga aylantiriladi ulardan kontroller ma'lumotlar baytlarini ajratib oladi va e, mikrokontroller uzatilgan baytga partet bitini mosligini ma'lumot oxirigacha tekshirib berish imkoniyati mavjud mana bu e, ko'rinishdagi kontrollerlar hozirgi kunda keng tarqalgan bu e, simens firmasi kontrollerlari hisoblanadi va juda e, ko'p texnologik jarayonlarda ishlatilib kelinyapti ushbu ko'rinishdagi simatik kontroller mikrokontrollerlari hozirgi kunda gidrotexnika inshootlari xususan nasos stansiyalarida keng qo'llanish imkoniyatini ko'rsatib beryapti endi mana bu kontrollerlardan foydalangan vaqtda hozirgi kunda intellektual datchiklardan foydalanish muhim ahamiyatga ega chunki bu datchiklarning raqamli signalni qabul qilish imkoniyati mavjud e, metron 55 misol datchigi misolida bosim o'zgartgichi o'lchov o'zgartgichi va elektron o'zgartgichlardan tashkil topgan mana bu qurilmani ko'rish mumkin bu holatda o'lchanayotgan bosim datchikning ishchi yuzasiga uzatiladi va tenza o'zgartgich membranasini egilishi bu berilgan signalni e, o'zgarish darajasini ko'rsatib beradi hozirgi kunda sitrans e, sathni uzluksiz o'lchovchi komplekt asboblari ham keng tarqalib kelyapti ushbu qurilmalar yordamida uzluksiz ravishda obyektni distansion nazoratini amalga oshirish mumkin mana bu ko'rsatilayotgan asboblarning barchasi e, hozirgi kunda aynan raqamli signallarni qabul qilish imkoniyatiga ega mana bu suyuqliklarni sathini uzluksiz nazorat qiluvchi sig'im signalizatorlari ham shu guruhga kiradigan o'zgartgichlar ya'ni signalizatorlar hisoblanadi bu qurilmalar rezervuardagi suvni sathini maksimal va minimal holatdagi o'zgarishini nazorat qilish uchun qo'llanilib kelinyapti sathni o'lchovchi e, datchik d u ikki turidagi e, qurilma hozirgi e, kunda juda keng tarqalgan bu e, obyektni o'ziga o'rnatiladigan sath o'lchovchi datchik hisoblanib o'lchovchi kontakti uchta plastinkali kontaktga olib e, ulanadi va ular elekt bu elektrodlar sathni o'lchash vazifasini bajaradi ushbu ko'rsatilayotgan qurilma uskunalarning barchasi sathni nazorat qilish masalasini yoki sarfni nazorat qilish masalasini ko'rsatgan vaqtda aynan yuqorida berilgan kontrollerlarga modem orqali signalni ya'ni axborotni uzatib tizimni boshqarish masalasini hal qilish imkoniyatini beradi misol sifatida kuygan yor gidrouzelida amalga oshirilgan avtomatlashtirish va dispetcherlashtirish tizimini ko'rsatishimiz mumkin oldingi darslarimizda de xuddi shu tizim bo'yicha ma'lumot berilgan mana bu ma'lumotlarni orasida ushbu gidrouzelda mavjud bo'lgan zatvorlarni boshqarish tizimlari haqida suhbat yuritilgan edi xuddi shu tizimni texnologik jarayonlarni avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimida aynan bizga e, datchiklardan olingan signallar zatvorlarni boshqaruvida kontrollerlar yordamida signalni o'z e, me'yoriga ke keltirish bo'yicha boshqaruv tizimini ishga tushirish masalasini hal qilishi ko'rsatib berilgan edi mana shuni man misol sifatida keltirdim hozir mana shu siza kanalidagi uh, o'rnatilgan minima sxemalarning barchasida aynan uh, xuddi shu kontrollerlardan foydalanilgan bugungi ma'ruzamizda ko'rsatilgan masalalar gidrotexnika inshootlarini kompyuterlashtirilgan tizim bo'yicha boshqaruv masalasida uh, suv xo'jaligida dispetcherlashtirish bo'yicha yechilayotgan uh, ko'rsatilgan masalalarni hal qilishda muhim ahamiyatga ega agar mabodo shu mavzu bo'yicha qo'shimcha savollar tug'ilgan bo'lsa mana bu telegram kanallarimizdagi mavjud raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin shu bilan bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat